Nargiz opa, sizda pul ko'payib ketganini o'zi ham hamma bildi-ku. Bo'ldi, yashtiring endi bunaqa yurishni. Endi bemalol kiyaversangiz bo'ladi. Xohlagan narsangizni kiyin, xohlagan narsangizni oling. Безрукавка larimizdan kelgan har xillaridan sizlar uchun 40 foizlik chegirmaga qo'yyapmiz безрукавка larni. Qaranglar, juda chiroylilardan bor. Hoji ona, bilaman, sizga bunaqalar yoqmaydi. Sizga ham assortimentlarimiz bor. Bu yoqda kashmirli безрукавка larimiz, натуральный норка, mahagon rangli, некрашенный, toza sherst, toza kashmir. Ranglarini ko'ring. Qora rangidan bor, серый rangidan bor. Yana ikkinchi etajda, do'konimdan ikkinchi etajda har xillaridan bor. Bemalol kelaverasiz. Mana bu ham yengillik bo'lgan. Alkantara nimchani bunaqasidan kelmagan edi. Шаловый воротник, qora, однотонный. Bu ham juda chiroyli. Yoshlarga, yosh kattalarga, hammaga bir xilda ketadi. Yengil, mashinada yuradiganlar uchun 65 santimetrli бобёр под шиншилла. Bu ham juda chiroyli variant. Bu yoqda ham писец безрукавка larimizdan bor. Под соболь, лиса безрукавка larimizda. Uzun безрукавка xohlayotgan bo'lsangiz, do'konimizga kelib ko'rsangiz, uchinchi etajda assortimentlar bor. Обязательно keling. Adres kerak bo'lsa, adres deb yozib ketsangiz, lokatsiya tashlab qo'yamiz. Aytgancha, 40 foizi nechi pul chiqadi bular? Plyus belgisini qoldirib keting. Narxlar haqida video ma'lumot yuborib qo'yamiz.